Assalomu alaykum. Sanoat ta'lim o'quv markazining 16-chi video darsiga xush kelibsiz. Ushbu darsimizda modal verbs, modal fe'llar haqida gaplashamiz. Ingliz tilida modal verbs deb gapda asosiy fe'lga qo'shilib, unga qo'shimcha ma'no, ya'ni bajarish zaruriyati, ehtimolligi, taxmin, majburiyat kabi ma'nolarni beruvchi so'zlarga aytiladi. Modal fe'llar gapda asosiy fe'l oldida keladi. Ya'ni gapning boshida ega, modal fe'l va asosiy fe'l ketma-ketligida joylashadi. Modal fe'llarda biz can, may, should, must, had better, would, need to kabi so'zlarga aytamiz. Ushbu modal fe'llar gapda asosiy fe'lga qo'shilib, unga qo'shimcha ma'no beradi deb aytdik. Buni you go, sen borasan gapiga qo'shish orqali ko'rib chiqamiz. Misol uchun you may go deb aytsak, sen borishing mumkin degan ma'noni anglatadi. You can go, sen bora olasan bo'ladi. You should go, sen borishing lozim bo'ladi. You must go, sen borishing kerak. You had better go, sening borganing ma'qul bo'ladi. You would go, sen borarding va you need to go, sen borishga majbursan bo'ladi. Ushbu keltirilgan misollardan ko'rib turganimizdek, modal fe'llar asosiy fe'l oldida kelib, unga qo'shimcha ma'no berib kelyapti. Endi ushbu modal fe'llarning gaplarda yana qanday boshqa ma'nolarni anglatishini birma-bir misollar bilan ko'rib chiqamiz. Can, could, able to modal fe'llari uchtasi ham biror bir ishni qila olmoq, qilishi mumkin, uddalamoq, imkoni mavjud kabi ma'nolarni anglatadi. Misol uchun we can see the lake from our hotel. Mehmonxonamizdan ko'lni ko'ra olamiz. Canning inkor gap shakli modal fe'ldan keyin not inkor so'zini qo'yish orqali yasaladi. Misol uchun we cannot see the lake from our hotel. Mehmonxonamizdan ko'lni ko'ra olmaymiz. So'roq shakli esa can'ni egadan oldinga olib o'tish orqali yasaladi. Ya'ni can we see the lake from our hotel bo'ladi. Bu gapimizni biz able to bilan ham qo'llasak bo'ladi. Ya'ni we are able to see the lake from our hotel deb aytsak ham ma'no jihatidan can bilan bir xil bo'ladi. Lekin able to ni can'dan farqi uning ingliz tilida zamon shakllari va boshqa modal fe'llar bilan birikib kela olishida. Misol uchun able to'ni biz kelasi zamonda qo'llasak bo'ladi. Misolda ko'radigan bo'lsak buni I will be able to come tomorrow. Men ertaga kela olaman bo'ladi. Bu kelasi zamonda biz can'ni qo'llay olmaymiz, ya'ni I will can come tomorrow deb ayta olmaymiz. Present perfectda able to'ni kelishini ko'radigan bo'lsak I haven't been able to sleep recently. Shu yaqin kunlarda men uxlay olmayapman. Yoki boshqa modal fe'l bilan birga kelishini ko'rsak, you must be able to remember. Sen eslay olishing kerak. Demak, can modal fe'lini yuqoridagi gaplarda qo'llay olmaymiz. Ya'ni you must can remember deb aytilsa, bu xato hisoblanadi. Able to esa zamon shakllari va boshqa modal fe'llar bilan ularga mos shaklda tuslab qo'llasak bo'ladi. Endi could modal fe'li asosan canning o'tgan zamon shaklini ifodalashda qo'llaniladi. Misol uchun when I was young, I could play guitar. Yoshligimda men gitara chala olar edim. Endi was, were, able to ni ham o'tgan zamonda qo'llash mumkin. Ya'ni ikkisi ham could va able to ham imkoniyat, qobiliyatni ifodalab keladi o'tgan zamondagi. Ular o'rtasidagi farq bu. Could umumiy qobiliyat haqida gapirganda qo'llaymiz. Misol uchun Azamat was an excellent tennis player when he was younger. He could beat anybody. Azamat yoshligida ajoyib tennis o'yinchisi edi. U hammani mag'lub qilar edi. Endi was, were, able to ni esa biz asosan o'tgan zamonda biror bir vaziyatda yoki aniq bir ishni uddasidan chiqganimizda foydalanamiz. Misol uchun Azamat and Nilufar played a match yesterday. Azamat played well. But Nilufar was able to beat him. Kecha Azamat va Nilufar tennis o'ynashdi. Azamat yaxshi o'ynadi, lekin Nilufar uni yutishni uddasidan chiqdi. Ushbu vaziyatda was able to modal fe'li muayyan vaqtda uddasidan chiqqan ish harakatni ifodalab kelgan. Biz could ni can modal fe'lining o'tgan zamon shakli deb aytdik.
Lekin could modal fe'li ayrim holatlarda hozirgi yoki kelasi zamondagi ish harakatini ifodalash uchun ham qo'llaniladi. Misol uchun, what shall we do tonight? Kechqurun nima qilamiz? We could go to the cinema. Kinoxonaga borsak bo'ladi. Demak, bu misolimizda biz we can ni qo'llasak ham bo'ladi, ya'ni we can go to the cinema deb aytsak ham bo'ladi. Agar biz could ni qo'llasak, borish ehtimoli pastroq, can ni qo'llaganda esa kinoxonaga borish aniqroq bo'ladi. Endi bo'lishi mumkin bo'lmagan ish harakatlarini biz could orqali ifodalaymiz. Misol uchun, I am so tired. I could sleep for a week. Men juda charchaganman. Bir hafta uxlay olaman. Bir hafta uxlashning imkoni yo'q. Demak, bu normal, ya'ni amalga oshirishning imkoni bo'lmagan ish harakat hisoblanadi. Bu kabi gaplarda could modal fe'li qo'llaniladi va u hozir yoki kelasi zamonni ifodalaydi. Keyingi modal fe'llarimiz must va have to fe'llarimiz ikkisi ham o'zbek tilida kerak, zarur, lozim deb tarjima qilinadi. Biron bir voqea hodisaga aniqlik kiritmoqchi bo'lganimizda uni ishonch bilan ta'kidlashda must'ni qo'llaymiz. Misol uchun, You haven't eaten anything all day. You must be hungry. Sen kun bo'yi ovqatlanmading. Och qolgan bo'lishing kerak. Bu holatda, bu kabi misollarda biz must'ning inkor shakli sifatida can't'dan foydalanamiz. Buni misolda ko'radigan bo'lsak, You have just eaten. You can't be hungry. Sen hozirgina ovqatlanding, och qolmagan bo'lishing kerak. Har ikki misollarimizda ko'rinib turibdi, so'zlovchi tomonidan ish harakat, ya'ni och qolgan yoki och qolmaganligi ishonch bilan ta'kidlanyapti. Endi must'ni o'tgan zamonda ifodalashdi, ya'niki must va uning inkor shakli can't'ni o'tgan zamon shakli have yordamchi fe'li va past participle yordamida yasaladi. Misol uchun, I have lost my coins. You must have dropped it somewhere. Men tangalarimni yo'qotib qo'ydim. Ularni biron yerda tushirib qoldirgan bo'lishing kerak bo'ladi. Can't'ga misol, The light was red, but the car didn't stop. The driver can't have seen the red light. Svetofor qizil edi, lekin mashina to'xtamadi. Haydovchi qizil chiroqni ko'rmagan bo'lishi kerak. Ya'ni bu o'tgan zamondagi hodisani ifodalaydi. Have to ham must kabi bir xil ma'no bildiradi. Misol uchun, It's later than I thought. I must go. O'ylaganimdan ko'ra kechroq bo'lib ketdi. Men ketishim kerak. Gapimizda must modal fe'lini have to ga o'zgartirsak, ya'ni I have to go deb aytsak ham bir xil ma'no, ya'ni men borishim kerak deb tarjima qilinadi. Endi have to ning tuzilishida farqi uning so'roq inkor shakli hozirgi zamonda do, does o'tgan zamonda esa did yordamchi fe'li bilan yasaladi. Misol uchun, Azizbek doesn't have to work Saturdays. Azizbek shanba kunlari ishlashi shart emas. What do I have to do to get a new driving license? Yangi haydovchilik guvohnomasini olish uchun nima qilishim kerak? O'tgan zamonda, Why did you have to leave early? Nima uchun sen erta ketishing kerak edi? Endi mustn't va don't have to ushbu modal fe'llarning inkor shaklida farq mavjud. Bular o'zbek tilida mustn't kerak emas, don't have to esa shart emas deb tarjima qilinadi. Misol uchun, You mustn't tell anyone. Sen hech kimga aytmasliging kerak, ya'ni buni sir saqlashing kerak ma'nosida. You don't have to tell anyone deb aytsak, bu boshqalarga aytishing shart emas, ya'ni boshqalarning bilishi muhim emas deb tarjima qilinadi. Yana bir qoida, ayrim o'rinlarda have to ni biz have got to shaklida ham uchratishimiz mumkin. Bu ham to'g'ri hisoblanadi. Keyingi modal fe'llarimiz may va might. Ushbu so'zlarning ikkisi ham o'zbek tilida mumkin deb tarjima qilinadi. Misol uchun, She may translate these documents in 2 hours. Ushbu gapimizni biz might bilan qo'llasak ham bo'ladi, ya'ni she might translate these documents in 2 hours deb aytsak ham har ikki gapning o'zbek tilidagi tarjimasi ushbu hujjatlarni u 2 soatda tarjima qilishi mumkin bo'ladi. Mightning maydan biroz farqi bu. Might qo'llaganimizda ish harakat yoki voqea hodisaning sodir bo'lish ehtimollik darajasi pastroq bo'ladi. Mayning
ya'ni may, might modal fe'llarimizning inkor shakli ushbu modal fe'llardan keyin not inkor so'zini qo'yish orqali yasaladi. Buni misollarda ko'radigan bo'lsak, she is angry. She may not talk with me. Uning jahli chiqqan. U men bilan gaplashmasligi mumkin. Endi may, mightning o'tgan zamon shakli ushbu modal fe'llardan keyin have yordamchi fe'li va past participle yordamida yasaladi. Misol uchun I can't find my phone anywhere. Men telefonimni hech qayerdan topa olmayapman. You might have left it at work. Sen uni ishxonangda qoldirib kelgan bo'lishing mumkin. Keyingi modal fe'llarimiz should va would. Should o'zbek tilida lozim deb tarjima qilinadi. Biror bir ishni bajarish lozimligini va buni yaxshi bo'lishini ta'kidlashda yoki maslahat berishda qo'llaniladi. Would esa biror bir narsani xayoldan o'tkazganda qo'llaniladi va u o'zbek tilida ardi, ganda edi deb tarjima qilinadi. Misol uchun he should fix the fridge. U muzlatgichni ta'mirlashi lozim. Shouldni biror bir voqea hodisaning sodir bo'lishiga umid qilishda ham qo'llaymiz. Berilgan misolimizda so'zlovchi u uchinchi shaxs tomonidan muzlatgichni ta'mirlashga umid qiladi. Would'ga misol, I would stay a little longer, but I really have to go now. Ko'proq qolgan bo'lar edim, ammo hozir ketishim kerak. Ya'ni biror bir ishni qilgan bo'lar edim, qilganda edim kabi ma'nolarni ingliz tilida would modal fe'li yordamida ifodalaymiz. Ya'niki xayolimizda o'tgan bir voqea hodisa yo ish harakatini ifodalashda would qo'llashimiz kerak. Endi had better va need modal fe'llar mavjud. Had betterni biz biron kimga maslahat berganda yoki o'zimiz uchun biron bir ishni bajarishimiz ma'qul bo'lishini ta'kidlashda qo'llaymiz. O'zbek tilida u ma'qul deb tarjima qilinadi. Misol uchun Jo'rabek looks very tired. He had better sleep. Jo'rabek juda charchagan ko'rinadi. U ertaroq uxlagani ma'qul. Need modal fe'li esa gapni zarur, ehtiyoji bor, muhtoj, kerak, lozim kabi ko'p ma'nolarni anglatib keladi. Buni o'zbek tilida gapning tuzilishidan kelib chiqib tarjima qilish mumkin. Misol uchun babies need constant care. Chaqaloqlar doimiy g'amxo'rlikka muhtoj. Ushbu misolimizda need muhtoj deb tarjima qilingan, boshqa o'zingiz tuzgan gaplarning ma'nosiga qarab needni lozim, kerak, zarur deb tarjima qilishingiz mumkin. Bugun o'rgangan can, could, may, would modal fe'llari gap egasi oldida, ya'ni so'roq shaklida kelsa, biron bir insondan iltimos qilish, bajarishni so'rash, taklif qilish yoki ruxsat so'rash ma'nolarini anglatadi. Misol uchun, can I get you a cup of coffee? Senga kofe olaymi? Ushbu gapimizda can taklif qilish ma'nosini anglatib kelgan. Could I use your phone? Telefoningdan foydalansam bo'ladimi? Ushbu misolimizda could ruxsat so'rash ma'nosida kelgan. May I come in? Yes, please do. Kirsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ushbu gapimizda may ham ruxsat so'rash ma'nosini ifodalab kelgan. Would you like some cake? Shirinlik xohlaysanmi? Endi ushbu misolimizda esa would taklif qilish ma'nosini bildirib kelgan. Mana ingliz tilida keng qo'llaniladigan modal fe'llar haqida eng asosiy bilimlarni berishga harakat qildik. Ushbu darsimiz sizning ingliz tilini o'rganishingizda biroz bo'lsa-da yordam bergan bo'lsa, videoga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlang va fikringizni izohlarda qoldiring. Endi bugungi darsimizda yangi so'zlar bilan tanishib chiqing. Yangi so'zlar buildings, binolar, school, maktab, supermarket, supermarket, magazin, hospital, shifoxona, hotel, mehmonxona, cinema, kinoxona, theater, teatr, museum, muzey, apartment building, yashash joyi, turar joy, bino, restaurant, restoran, skyscraper, osmonopar, bino, bakery, nonvoyxona, factory, zavod,
Fire station. O't o'chirish stansiyasi. Post office. Pochta. Bank. Bank. Tower. Minora. Train station. Temir yol stansiyasi. Airport. Aeroport. Mosque. Masjid. Church. Chirkov. Temple. Ibodatxona. Mana 16-chi darsdagi yangi so'zlar bilan ham tanishib chiqdik. Endi bugungi video darsda olgan bilimlaringizni mustahkamlash uchun veb sahifamizga o'tib 16-chi darsga oid testlarni va berilgan topshiriqlarni bajaring. Yangi so'zlarni takrorlang. O'ylaymizki, ushbu mashqlar sizlarga ancha foydali bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun YouTube, Instagram, Telegram kanallarimizga a'zo bo'ling va bizni doim kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat.